Amerika Mudofaa Ministri yordamchisi Patrik Shanahan Xitoyning Janubiy Xitoy dengizida boshqa davlatlarga bisim tushirishga urinayotganligini aytdi. Dengiz bo'g'izi vaqti gazetining xabar qilishicha, Shanahan Singapurda o'tkazilgan Shangri-La dialogi nomli xavfsizlik yig'inida vositali holda Xitoyni tanqid qildi. U Hind-Tinch okean rayonidagi davlatlarga uzundan buyon tahdid shakllantirayotganlarning xalqaro tartibini ojizlashtirishga urinayotganligini ta'kidlab mundaq dedi. Rayondagi ba'zi davlatlar boshqalarga iqtisodiy va diplomatik jihatdan daxl terrorist qilmoqda hamda harbiy jihatdan tahdid solmoqda. Fatih jamoasida iftor qilgan minglagan kishi Mavi Marmara voqeasining 9 yilligini xotirlash va Isroilga norozilik bildirish uchun yurish faoliyati o'tkazdi. Shiitlarga bayonot e'lon qilgan IXX raisi Bülent Yildirim, Sharqiy Turkiston ko'k bayroqlarimizni ko'taraylik. Jahongir Xitoy qarindoshlarimizni lagerlarga qammoqda. 70 yoshli ayolni qiyin qissa qolmoqda. Sharqiy Turkistonlik qarindoshlarimiz hozir dunyodagi eng mazlum millat. Uning orqasida zionizm bor dedi. O'zbekistonda ro'ziyatdan burun 16 ayol mahbus turmadan chiqdi. O'zbekiston Oliy sud mahkamasi tarafidan e'lon qilingan bayonotga asoslanganda, mahkamaning qarori bilan qilgan jinoyatga pushaymon qilgan 19 ayol qo'yib berilgan. Davlat raisi Shavkat Mirziyoyevning kechirim qarori bilan o'tgan yili ro'ziyatdan burun tunji qatim 226 mahbus qo'yib berilgan edi. Tojikiston Tashqi ishlar ministri Sirojiddin Muhriddin Tehron ziyorati jarayonida Eron prezidenti Hasan Ruhoniy tarafidan qabul qilindi. Ruhoniy Suriya va Iroqdan chiqqan terrorchilar O'rta Osiyo va Kavkaziyada ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Bu jiddiy bir tahdid manbasi deb ogohlantirdi. Muhriddin terrorlik tashkilotlarining rayon xalqi uchun xatarlik ekanligini, terrorlikqa qarshi turish uchun birlikda tirishchanlik ko'rsatish va hamkorlik o'rnatish kerakligini ta'kidladi. Qozog'iston alohida harakat orqali uningdan burun ota-onasi bilan birga Suriyaga borgan bolalardan 171 nafarni qaytarib keldi. Buning bilan hozirgacha jami 357 bola urush rayonidan yurtlariga qaytib keldi. Qozog'iston prezidenti To'qayev mening yo'l yo'riqim bilan alohida insonparvarlik yordam harakatining 3-bosqichi 28-dan 31 may kunlari orasida muvaffaqiyatli kelib berildi. Qozog'iston davlat organlarining yaqindan moslashishi va boshqa davlatlar bilan hamkorlashish orqali urush rayonidan 171 bola qaytarib kelindi dedi. Yevropa futbol komandalari birlashmasi chempionlik talashish musobaqasining hal qilg'uch musobaqasida Tottenham'ni 2-0 yengish orqali Liverpool chempion bo'ldi. Buning bilan Liverpool tarixdan buyon bu musobaqada 6-qatim chempion bo'ldi.